Ibrohim Yusupov 1929-yilda Chimboy tumanining ozod qishlog'ida tavallud topgan. Ibrohim Yusupov ijodi 20-asrning 2-yarmi, 21-asrning boshlarida Qoraqalpoq adabiyotida yorqin iz qoldirgan. 1949-yil Qoraqalpoq davlat pedagogika institutini bitirgandan so'ng 1961-yilgacha shu oliy dargohda o'qituvchi bo'lib ishladi. 1961-1962-yillarda Amudaryo jurnalining bosh muharriri, keyingi 3 yil mobaynida Najim Davqorayev nomidagi til va adabiyot instituti ilmiy xodim, 1965-1980-yillarda Qoraqalpog'iston yozuvchilar uyushmasi raisi, 1980-1988-yillarda Erkin Qoraqalpog'iston gazetasida bosh muharrir, shuningdek, keyingi yillarda Tinchlik qo'mitasining Qoraqalpog'iston bo'limiga, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markaziga raislik qildi. Uning she'rlari 40-yillarda matbuotda e'lon qilina boshlandi. Bolaligida Qoraqalpoq xalq og'zaki ijodi namunalarini, sharq adabiyoti hamda mumtoz adabiyoti namoyandalarini, talabalik yillarida esa rus va jahon adabiyoti durdonalari bilan yaqindan tanishib, ularning asarlarini, badiiyat sirlarini qunt bilan o'rgandi. Shoir o'zining ilk asari Vatanim she'rini e'lon qilgan paytdan boshlab shu bugungacha Baxt lirikasi, Kunchiqar yo'lovchisiga, O'ylar, Yetti navo, Dala orzulari, Ko'ngil ko'ngildan suv ichar, To'maris, Ilhom, Tashvishlarga boy dunyo, Tuzli shamollar, Ko'ngildagi keng dunyo, Bekligingni buzmasin, Har kimning o'z zamoni bor kabi she'riy to'plamlarini nashr ettirdi. Uning 2 jildlik tanlangan asarlar to'plami 2 marotaba 1978-79 hamda 1992-yillarda nashr qilindi. Turli yillarda chop etilgan to'plamlar shoirning o'rtoq muallim, Akatsiya gullagan yerda, Aktrisa iqboli, Gilamchi ayol, Eski favvora ertagi, Dala armonlari, To'maris, Bulbul uyasi, Farishta oy, Poseidonning g'azabi, Vatan tuprog'i va boshqa dostonlari e'lon qilindi. Bundan tashqari, Ibrohim Yusupov bir qator pyesa va publistik maqolalarni ham muallifi hisoblanadi. Shoir ko'plab qardosh xalqlar va jahon adabiyoti mumtoz shoirlari asarlarini Qoraqalpoq tiliga tarjima qilgan. U Pushkin, Lermontov, Shevchenko, Byron, Goethe, Goethe, Schiller she'rlarini, Shakespear sonatalarini, Alisher Navoiy va Hofiz g'azallarini, Umar Xayyom ruboiylarini Qoraqalpoq tiliga yuksak mahorat bilan tarjima qilib, milliy adabiyotimizni badiiy, g'oyaviy, shakliy jihatdan turli asarlar bilan boyitdi. Ibrohim Yusupov nasr va dramaturgiya sohasida ham qalam tebratdi. 1963-yilda uning Qari tutning kuzi nomli hikoyalari, ochirk va publistik maqolalar to'plami bosmadan chiqdi. Shoir 40 qiz pyesasi 1966-yilda, Umrbek Laqqi komediyasi 1986-yili, Iskandar podshoning tushi dramalari 1973-yil Ajnios operasi librettosini yaratdi. Ibrohim Yusupov adabiy tahlil she'riyatning munozarali muammolari badiiy tarjima masalalariga bag'ishlab bir qancha munozarali maqolalar yozib, hozirgi zamon Qoraqalpoq adabiyotshunosligi faniga ulkan hissa qo'shdi. Uning lirika haqida munozara, urushdan keyingi Qoraqalpoq poeziyasi, xalq shoiri Abbos Dobilov, Dala Orfeyev, Qoraqalpog'iston Maxtumqulining ikkinchi shoirlik vatani, Maxtumquli va Qoraqalpoq adabiyoti, Maxtumquli asarlari tarjima qilishdagi ba'zi bir anglashmovchiliklar haqida kabi maqolalari shular jumlasidandir. Uning o'zbek tilida Buloqlar qaynaydi, Oltin qirg'oq, Sahro orzulari, Cho'l to'rg'ayi, Rahmat senga zamonim, Qoratol, Mening yigit vaqtim va sening qiz vaqting kabi she'riy to'plamlari chop etildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi xizmat ko'rsatgan san'at arbobi faxriy unvoni berildi. Berdaq nomidagi davlat mukofotiga loyiq ko'rildi. U uzoq yillar mobaynida O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Oliy Majlisidagi deputatlikka saylandi. Shoir O'zbekiston Respublikasi el-yurt hurmati, do'stlik ordenlari bilan bir qatorda hukumat faxriy yorliqlari, medallari bilan mukofotlandi. Unga 2004-yil O'zbekiston Respublikasi Prezidenti farmoni bilan O'zbekiston Qahramoni oliy unvoni berildi.